ayol. Bir qo'lida beshikni, bir qo'lida olamni tebratuvchi buyuk zot. Birgina farzandini voyaga yetkazib jamiyatga qo'shishining o'zi katta ish aslida. Lekin o'zbekning ayoli oilasidan ortib jamiyatda ham o'rin topishga, atrofdagilarga naf keltirishga intiladi. Ikki qissa kerakli insonu. Bugun ana shunday nozik xilqat egalari har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Maqsad yagona, har bir o'zbek ayoli hayotidan mamnun yashasin. Xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qilingan ishlarni Andijon viloyati misolida tahlil qilamiz. Andijonda jami 1 million 600 mingdan ziyod ayol istiqomat qiladi. O'tgan 2022 yilda ularning barchasi xotinqizlar.uz platformasiga kiritildi. Fuqarobay olib borilgan o'rganishlar natijasida 104 mingdan ziyod muammolar aniqlanib, 100 mingga yaqini hal etildi. E'tiborlisi, 27.2% yoki 444 ming ayol davlat va jamiyat boshqaruvida faoliyat ko'rsatmoqda. Ayollar daftarining 3-chi bosqichiga 63 ming nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj ehtiyojmand xotin-qizlar kiritilib, bugunga qadar ularning 62754 nafari, ya'ni 99.6%ning toifasiga asosan muammolari hal etildi. Uy-joyga muhtoj 427 nafar xotin-qiz yangi xonadonga ega bo'ldi. 548 nafariga turar joy uchun ijara kompensatsiyasi to'lab berildi. 647 nafarning esa uy-joylari ta'mirlandi. Bundan tashqari 54 mingdan ziyod xotin-qizlar ishga jalb etildi. Shundan mavjud bo'sh ish o'rinlariga joylashtirilganlar 12424 nafar. Haq to'lanadigan jamoat ishlariga jalb etilganlar 10258 nafar. Subsidiya ajratish orqali bandligi ta'minlanganlar 5620 nafar. Yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tganlar 6849 nafar. O'z-o'zini band qilganlar 19158 nafarni tashkil etadi. Oyiga 1 milliard daromad. 50ga yaqin ayollarning bandligini ta'minlash. Lavhamiz qahramoni xonadonida kichik tadbirkorlikni yo'lga qo'yish orqasidan ana shunday samaradorlik erishmoqda. 15 yil ilgari xonadonida kichik chevarchilikdan boshlangan qiziqish asta rivojlanib bordi. Faoliyatining dastlabki yillarida kuniga 50 ta mahsulot tayyorlagan bo'lsa, bu ko'rsatkich yildan yilga ortdi. Hozirda eng kami kunlik 300 ta tayyor mahsulot chiqariladi. Bu ishni boshlaganimga mana 15 yil bo'lgan bo'lsa, boshida qiynalganman, ishchi topolmasdan, ishchi topib mahsulotimni tiktirib, jahon bozoriga olib chiqib, unga xaridor topganman, qiyinchiliklar bo'lgan. Ziyonga kirishimga qaramasdan, maqsadim sari dadil borib, tadbirkorligim davom ettiryapman. Mana hozir klientlarimiz o'zi kelib, tovarlarimizni tavsiya qilishadi. 300 tadan ish chiqaraman mana. Bu hunarmandchiligimni orqasidan keladigan daromadlarni aytadigan bo'lsam, 40 ming so'mdan 200 minggacha mahsulotlarim bor. Bularni o'rtachasini olib hisoblaydigan bo'lsak, ya'ni 100 mingdan kuniga 35 million, bir oyiga 1 milliarddan oshiq daromad bo'ladi. Bu jarayon faqatgina bir inson bilan bitmaydi. Mahsulot tayyor bo'lgunicha qo'ldan qo'lga o'tadi. Kimdir bitishda, kimdir chok bosishda, yana kimdir qadoqlashda hissa qo'shadi. Shu tariqa mahallaning 25 nafar ayoli daromad manbayiga ega bo'lmoqda. Men bu yerga ishga kirganimga 1 yil bo'ldi. Sharoitlarimiz yaxshi. Bir oy kelib, dastlab ish o'rganganman. Ko'rpalar chetiga mangiz chiqaram. 200 ta chiqaramiz. Haftasiga 300 ming, 400 ming olamiz. Farzandlarimni kamoliga yetish uchun yordam hissa qo'shyapman. Eng muhimi, bu yerda hunar o'rganyapman. Keyinchalik yakka tadbirkor bo'lsam, o'zimga kerak bo'ladi. Bolalar va kattalar uchun ko'rpachalar buyurtma asosida tikiladi. Ayni paytda Oltinko'l tumani Bo'ston mahallasi ayollari tomonidan tayyorlanayotgan ushbu mahsulotlar yetib bormagan hudud bo'lmasa kerak. Dastlab bu mahsulotlarimizni Andijon viloyati bo'ylab sotishni boshlaganmiz. Hozirda esa O'zbekistonning hamma viloyatlari bo'yicha mahsulotlarimizni yetkazib beryapmiz. Samarqand va Buxoro viloyatlaridan buyurtmalarimiz ko'proq bo'lyapti. Mahsulotlarimni o'rtalarini qovish uchun chetdan kelgan mashinkalardan foydalanamiz. Lekin mang'izlarini qadash uchun mashinkalarim yetarli emasdi. Davlat tomonidan shu 30 million so'mlik kredit berildi. Ushbu kreditga 6 ta chok mashina sotib oldim hamda ish unumdorligim oshdi. Qahramonimiz shuningdek o'z mahallasidagi 20 ta xonadonga kasanachilik asosida xomashyo yetkazib beradi. Shu orqali ular ham mehnatlariga yarasha haq olmoqda. 15 yildan beri chevarchilik bilan shug'ullanaman. Kelinlik ko'ylaklari,
ayollar liboslari qishki, yozgi, mavsumiga qarab liboslar tikaman. Buyurtmalarim kam paytda qo'shimcha ravishda kasanachilik bilan shug'ullanaman. Bu qo'shimcha daromadda kuniga 35 ming so'mlik mahsulot tikaman. Bir oyda 1 million atrofida daromad ko'raman. Hozirda mamlakat bo'ylab momiq ko'rpachalar yetkazib berayotgan bu ishbilarmon ayol kelajakda eksportni ham yo'lga qo'ymoqchi. Tabiiyki, buning orqasidan ish ko'lami ham, bo'sh ish o'rinlari ham ko'payadi. Band bo'lmagan aholi, jumladan xotin-qizlarning qisqa muddat ichida kasb-hunar egallashi, bu orqali o'z ishi va daromadiga ega bo'lishni ta'minlashda ishga marhamat mono markazlarining ham ulushi katta. Xususan Andijonda ham kasbga o'rgatishning qulay tizimi 2 yil ichida o'z samaradorligini isbotladi. Bugunga qadar 3 mingga yaqin aholi 30 ta yo'nalish bo'yicha o'qidi, daromad manbayiga ega bo'ldi. Bu ko'rsatkichda ayollarning ulushi yuqori ekani quvonarli. Ayollar bandligini ta'minlash eng avvalo kasb-hunarga o'qitishdan boshlanadi. Birgina Andijon shahridagi Ishga marhamat mono markazida bugunga qadar 2030 nafar ayollar 15 ta zamonaviy yo'nalishlarga o'qitildi hamda ularning bandligi ta'minlandi va bu jarayon hali davom etmoqda. Andijon mono markazi ochilgani chevarchilik yo'nalishiga talab kuchli bo'lganligi uchun yana qo'shimcha 2 ta yo'nalish ochildi chevarchilik bo'yicha. 200 dan oshiq tinglovchi kasbga ega bo'lib chiqishdi. Ulardan 25 tasi davlatimiz tomonidan subsidiya orqali mashinkalar bilan ta'minlandi. 16 tasi o'zlariga alohida tadbirkorlik ochib, alohida atelimot tashkil qilib, usta shogird yo'nalishida mahallalarida chevarchilik bilan shug'ullanishib kelishyapti. Chindan ham, chevarchilik ayollar uchun eng munosib hunar. Shu sabab ushbu yo'nalishga bo'lgan talab kun sari ortyapti. 3 oylik o'quv kurslari davomida esa chevarchilikka qiziqqan opa-singillarimiz mato tanlashdan to turli bichimdagi ko'ylaklarni tayyorlashgacha bo'lgan jarayonlarga puxta o'rgatiladi. Hozir biz bu yerda nafaqat oddiy ko'ynak tikib qolmasdan ingliz tilida, rus tili yo'nalishida tahsil olyapmiz. Tadbirkorlik yo'nalishida ham o'qitishyapti. Unda yangiliklar o'rganyapmiz. 1,5 oy ichida bichib tikishni boshlab, o'zimizga ko'ylak tikishni boshladik. Birinchi bo'lib mana shu o'quv jarayonimizda shu ko'ylakni bichib o'zimga tikdim. Gap faqat ularni kasbga o'qitishda emas. Mono markazni tamomlagan ayollarning kelgusi faoliyati uchun ham imkoniyatlar yaratiladi. Maqsad ular hech bir qiyinchiliksiz daromad manbayiga ega bo'lsin. Mono markaz ochilishi hammaga manfaatli bo'ldi deb o'ylayman, chunki hamma uyda o'tirgan bekar ayol qizlar ish bilan, o'quv bilan ta'minlanmoqda. Davlatimiz tomonidan subsidiya asosida dastgohlar berilmoqda. Menga ham tikuv mashinasi berildi subsidiya asosida. Biz boshqa chevarga shogird tushib o'rgansak, 3 oyda 3 million so'm miqdorida o'rganishimiz mumkin edi. Bu yerda esa davlat tomonidan mutlaq bepul o'rganyapmiz. Dilafruz Mo'minova esa qandolachilik yo'nalishini tanlagan. 2 oy ichida 60 xil shirinliklar tayyorlashni o'rgandi. Hozirda esa mustaqil faoliyat yuritmoqda. Uy sharoitida hozir shirinliklar qilyapman. Yangi yil kunlari shirinliklar qildim, tortlar asosan. Kunimga 1 millionga yaqin topdim. Hozir oyiga 1 million, harakat qilsa 2 millionga ham boradi. Mono markazda qahramonlarimiz kabi bepul kurslarda o'qib, mutaxassis sifatida shakllangan ayollar talaygina. 2022 yil holatiga ko'ra 2650 nafar fuqarolarimiz o'zi qiziqqan kasb yo'nalishlari bo'yicha bitirib chiqqan bo'lsa, shulardan 1673 nafarimiz xotin-qizlarini tashkil qilib, bular o'zlari qiziqqan elita parda hamda tikuvchilik, oshpazlik kabi yo'nalishlarini o'qib bitirib chiqib, o'z faoliyatini hozirgi kunda davom ettirib kelishmoqda. 400 nafar ayollarimiz hozirda o'quv jarayonlarini davom ettirib kelmoqda. O'quv kurslari mutlaqo bepul hamda amaliyot jarayonlari uchun kerak bo'ladigan xomashyolar davlatimiz tomonidan ajratiladi. 2022 yilda qariyb 60 nafar xotin-qizlarimizga dastgohlar xarid qilish uchun davlatimiz tomonidan subsidiya hamda imtiyozli kreditlar ajratildi. E'tiborlisi talabdan kelib chiqib yangi yo'nalishlar, qo'shimcha darslar yo'lga qo'yilyapti. Bir so'z bilan aytganda, markaz og'ir sharoitdagi ayollarning maqsadlari sari qanot bo'lmoqda. Kimdir hunar egallab tadbirkorlik qilishni, yana kimdir oliy ta'lim muassasalarida o'qib malakali kadr bo'lishni istaydi. 2022 yilda oliygohga kirish niyatida bo'lgan ehtiyojmand oilalar qizlari tomonidan
4373 ta murojaat kelib tushgan. Shundan 1865 nafariga tavsiyanomalar berildi va 50 nafardan ortiq ehtiyojmand oila qizlari davlat granti asosida oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilindi. Shuningdek, mutaxassisligi bo'yicha kamida 5 yil mehnat staji bor, lekin oliy ma'lumotga ega bo'lmagan 2401 nafariga xotin-qizlarni imtiyoz asosida oliy ta'limda o'qishlari uchun belgilangan mezonlar asosida yordam ko'rsatildi. Men Burakova Hitsita, Andijon davlat universiteti filologiya fakulteti birinchi bosqichlari basiman. Men bu sohaga qiziqishim yoshligidanoq bo'lgan va universitetga o'qishga kirish meni orzuim bo'lgan. Bu orzuimga yetishishga davlatning ko'magi juda ham katta bo'ldi. Bu universitetga men imtiyozli qabul qilindim. Yurtboshimizga, davlatimizga minnatdorchilik bildiraman. Va albatta menga bildirgan ishonchini oqlagan holda o'zimiz sohamni to'liq mutaxassisi bo'lib, yurtkoriga yaraydigan yaxshi kadr bo'lib yetishishga va'da beraman. Millatning kelajagi onalar qo'lida, vatanning taraqqiyoti bolalar qo'lida. Agar biz xotin-qizlarni o'qitsak, butun jamiyatni o'qitgan bo'lamiz. Chunki ayol bilimli, aqlli bo'lsa, bolaga ona sutidan bilim o'tadi. Shu nuqtai nazardan ayollarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan har qanday islohot ertaga butun boshli jamiyat uchun naf keltirishi shubhasiz.